1 900 000 so'mdan 25 ta qo'yingni oldim degan odamga xayriyam bor. Xayriyam bor. To'qilsa ish bitadi. Saroyimizdan telefon qilyapman. Like bosib, kommentariy yozib qo'ydim. Kanalga obuna ham bo'lib qo'ydim deysa, 25 ming, 50 ming emas, 100 ming so'm aytilgan narx. Gap yo'q. Tushib berasiz. Beriladi. Hammaga assalomu alaykum, Saroy kanalining hurmatli obunachilar hamda bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, chorva ishqibozlar, mana shu Hisori qo'zi qo'chqor ishqibozlar. Hurmatli obunachilar, bugun biz sizlar uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'idan Abdubar akamizda qo'y ko'rgan kelganmiz. Bu yerda inshaalloh sotiladigan mana shunday Hisorni элитный variantlaridan kelgan, inshaalloh bu haqida to'liq ma'lumotni Abdubar akamiz o'zlaridan aytishga qilaman. Videoda oxirigacha ko'rib, birdan like bosib, kanalga ham bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Albatta biz chiqayotgan videolar birinchilardan yetib boradi, xudo xohlasa. Xo'p, demak, video съёмка mizni boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdubar aka. Obunachilar. Sizmisiz? Siz. Charchamay oldingizmi? Olib keldik qo'ylarni. Xudo xohlasa Qirg'iziston 5 gektar qo'ylarni yetdik. Qirg'iziston. Qirg'iz sezon boshlandi. Narxlarni tushirib berasiz Narxlar inshaalloh. Xudo xohlasa kelishilgan holatda chiroyli qilib beramiz. Chiroyli qilib berasiz inshaalloh. Xo'p, demak, son nechta chiqdi aka birinchi partiyaga? Birinchi partiyaga Nuriddin 45 dona. Soni 45 dona. 45 dona. Inshaalloh hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bari qo'chqor akalar, videoda oxirigacha ko'rib turaverasiz inshaalloh. Narxini aka videoda boshida o'zingiz olib qo'yib, bo'ladigan qilib Voy. Bu aytilgan narxlardan ham tushib beramiz. Tushib beramiz. Ishlar bitadi. Menga qarang, Saroydan telefon qilyapman deyishsa, закон lab tushib berasiz. Kommentariyangizga otangizga rahmat deb yozib, Saroyimizga obuna bo'lib qo'ydim deysin, 100 ming plyus. Ya minus. Minus, minus, minus deysiz, ha. Joningiz sog' bo'lsin. Demak, yosh o'yinlari qanaqa aka bo'ladi? Yoshlar 6 oy plyus keladi. 6 oy plyusga beraverasiz inshaalloh. Qo'chqorlar qaranglar, ey. Mashalloh. Bir dona like bosib qo'ying, uyingizda mana shunday qo'zi qo'chqorlardan to'lib turish nasib qilsin inshaalloh. Xo'p, demak, yemoq ichmoqsi qanaqasiz? Yemoq ichmoq sinalg'an. Yana sinab olishaveradi. Bir hafta emas, 10 kun garantiya beramiz. 10 kun sinov olishaveradi, xudo xohlasa. Demak, akalar, uylaringizga borgandan keyin 10 kun sinov muddati bor, albatta sinov olaverasiz. Aka, qiziq joyi. Menga qarang. Kulminatsion nuqtasi. Ha. Narxda bo'ladigan qilib Bunimi? Saroydan telefon qilyapman deyishsa, buni 45 tasini hammasini oldim deyishsa, 3 million 200 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка sini qilib beramiz. Tanlab olishga 100 ming emas, 50 ming so'm plyus. 3 million 250 mingdan bo'ladi o'shanda. Tanlab olish. Joningiz sog' bo'lsin, gap yo'q. Menga Aka, tushib berasiz. 50 50 yo'q. 3 million 200 dan tanlab olishsin. 3 million 100 ming so'mdan hammasini oldim degan yo'q. Ketaveradi, gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsin. Inshaalloh agar tezda shoshilib aloqa chiqib ko'rsa, aytilgan narx muhim emas. Tushib berasiz undan ham. Telefon qilsa ish bitadi. Saroyimizdan telefon qilyapman. Like bosib, kommentariy yozib qo'ydim. Kanalga obuna ham bo'lib qo'ydim deysa, 25 ming, 50 ming emas, 100 ming so'm aytilgan narx. Gap yo'q. Tushib berasiz. Beriladi. Gap. Demak, obunachilarimiz aloqa chiqib xotirjam. Birinchi partiyadan ikkinchi partiyaga navbatni beraveramiz. Qo'chqor ikkinchi partiyaga. Ey, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Pulni ham ikkinchi partiya yengil qilib berasiz. Xudo xohlasa bundan ham yengil variantlari ikkinchi partiyamiz. Bo'lmasam bo'ladigan ikkinchi partiyaga o'taveramiz. Hurmatli obunachilarimiz, xudo xohlasa ikkinchi partiyamizga puli arzon variantdan, yengil variantda, kambag'alni bo'y qilib, cho'ntagini to'ldiradigan variantda so'ragan aka ukalarimizga inshaalloh bulardan ham chiqdi. Soni necha bosh chiqdi aka? Birinchi 25 partiyaga? dona Nuriddin ikkinchi partiyaga. Ikkinchi partiyaga soni 21 dona, 25 dona. 25 dona. Soni 25 dona inshaalloh bularni ham boqsan inshaalloh foyda qiladigan variantlari. Xo'p, yemoq ichmog'i sinalgan. Yemoq ichmog'i sinalgan, yana bir hafta emas, bizda shu aytilgan 10 gap kun. Otilgan o'q 10 kun sinab olish. 10 kun sinov olishadi. Demak, yosh o'yinlari qanaqa aka bo'ladi? Ularniki 5 oy, 6 oy atrofida. 5-6 oylik atrofida. Ha. Inshaalloh bari qo'chqor bo'ladi. Bari qo'chqor. Bari qo'chqor akalar. Narxi aka, narxi bo'ladigan. Videoni Yo'q, cho'zmaylar cho'zmaylik. aka. Buni narxini bugun o'ta bo'lakcha qilamiz, Nuriddin. 3 millionni pastida ham bo'ladi bugun. 3 million Hammasini oldim pastida. Degan odamga 2 million 900 ming so'mdan, yarmini bo'lib oldim degan odamga mayli, unga ham 2 million 900 ming so'mdan beraveramiz. Keyin tanlab olishga 100 ming plyus 3 million so'mdan tanlab olish ursa, 2 million 900 ming so'mdan 25 ta qo'yingni oldim degan odamga xayriyam bor. Xayri ham bor. Kamini qilib berasiz. Xayr emas, kami deng aka, xayr emas, Bizda kam, kam kam. bo'ladi, mayli, kam. Xayri deyapsiz-da, kam, kamini ayting, kamini. Ey, menga qarang, telefon qilsa, Saroydan telefon qilyapman deysiz, закон lab tushib berasiz. Bo'pti, mayli, bunday ham qilamiz. Mana uni. Ana shu bolani kanalida ko'rdim-da, sizga otangizga rahmat deb kommentariy yozib, kanalga obuna bo'lib qo'ydim-da. Bitta joy tirs etkizib bosib qo'ydim deysiz, 100 ming aytilgan narxni o'tib beramiz. O'tib beramiz. Gap yo'q. Jonim sog'lik. Inshaalloh, akalar, aytilgan narxdan 100 ming kanalga obuna bo'lib qo'ydim. Like bosdim, kommentariyaga otangga rahmat yozib qo'ydim desalar, inshaalloh 100 ming aytilgan narxdan kamini qilib beriladi. Xo'p, ikkinchi va oxirgi partiyamiz. Oxirgi partiyamiz bugunga puli yengil, o'zi ham yengil. O'zi ham yengil, gap yo'q. Jonim sog' bo'lsin. Demak, manzilimiz, akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur qishloq. Saroy qishlog'ida. Saroy qishlog'ida inshaalloh. Abdubor akamizni qo'y qo'ylaridan qisqacha va lo'nda video bo'ldi. Albatta, video yoqqan bo'lsa, bir dona Narxlar tushdi. Gap yo'q, joning sog' bo'lsin. Demak, akalar, keyingi videomizda ko'rishguncha sog' bo'ling.